İslam sivilizasiyasi markazini shakllanish jarayonida juda ham ko'p shunday markazlarni borib ko'rdik. Masalan, xorijdagi, bu Fransiya bo'ladimi, Germaniya bo'ladimi yoki Sharq mamlakatlaridagi islom markazlarini yoki bo'lmasa islom san'ati muzeylarini. Bilasiz, hammasini yo'nalishi turlicha, lekin aynan mana shu O'zbekistonda prezidentimiz tashabbusi bilan tashkil etilayotgan bu markaz ulardan hammasidan tubdan farq qiladi. Chunki bu markazi ichida birinchi o'rinda ilmiy tadqiqot markazlari bor. Muzey bor, o'zini alohida kutubxonasi bor. Butun dunyoning kitoblarini, eng yaxshi kitoblarini, turli mavzudagi kitoblarini o'ziga jamlagan kutubxona shakllanyapti hozir. Va shu bilan birga aynan shu markazda bakalavrlarni, magistrlarni o'qishi rejalashtirilgan. Mana shu islom sivilizatsiyasi markazi misolida hozir O'zbekistonni biz butunlay uni jahon sivilizatsiyasiga qo'shgan hissasini olib chiqib ko'rsatib berishni maqsad qilganmiz. Har tomonlama. Bu siyosiy tomondan bo'ladimi, iqtisodiy tomondanmi, ijtimoiymi, madaniy tomondanmi? Muzeyga kelgan tashrifchi, u bizning mahalliy tashrifchimiz bo'ladimi, xorijiymi yoki ilmiy tadqiqot olib borayotgan bir mutaxassis bo'ladimi? Mana shu yerga kirganda hamma savolga javob topa olish kerak. Muzeyga kirdi, qaysidir yo'nalish buni qiziqtirdi. Shu markazni ilmiy tadqiqotlar markaziga murojaat qilsin. Yoki bo'lsa birorta kitobmi, manba kerak bo'ldimi, kutubxonasiga chiqsin, marhamat. Yoki o'ziga mana shu yerdan bironta bir kitobnimi yoki bironta bir manbanimi, elektron nusxasinimi olgisi keldimi, mana shu yerni o'zida shu narsa unga muhayyo bo'lsin, shuni olsin. Mana shu tomonlari bilan ham boshqa markazlardan tubdan farq qiladi va O'zbekistonda, umuman Markaziy Osiyoda yagona bo'ladi.